o'smir qizingiz injiq, yig'loqi bo'lib qolgani sizni xavotirga solyaptimi? Hozir sizga buni tushuntirib beraman. O'smirlik davri bu keskin o'zgarishlarga boy davr hisoblanadi. Shuning uchun onalarimiz bu davrda ozgincha sabrli bo'lishimiz kerak. Chunki bu davrda qizimizni kayfiyati o'zgaradi, o'ziga ishonchi pasayishni boshlaydi. Ko'p holatlarda yolg'iz qolishni xohlab qoladi va turli xil diyetalarga qiziqadi va o'ziga bo'lgan ishonchi kamaygani hisobiga o'zini boshqalarga solishtirishni boshlaydi. Buni sababi nima? Chunki bu yoshda bizada kayfiyatga ta'sir qiluvchi gormonlar estrogen, progesteron va serotonin gormonlarini tebranishi bo'ladi. Qaysi holatlar zudlik bilan shifokorga murojaat qilishni talab qiladi? Bu haqda keyingi postda qoldirdim. Buni yo'qotib qo'ymasligi uchun menga obuna bo'lishingiz kerak.